Narsa? Bizlar o'zimizni yuklaymiz. Ha, да, qilib beradi. Faqat unaqa chiqmaydi baribir. Bo'linadi. Tek ana bo'lib qolasiz. Ana men pomidor, sen pomidor. Ha, ko'rsaman. Zo'r anaqa topganman. Ey xudo, odamlar AI bilan Mana qachon Qibrayga kelasiz? dunyoni ushlab turibdi. Bizani Man o'zbeklar- Qibrayda yashayman. Hali ham o'rganishyapti. Yo'q, men pomidor, sen pomidor. Juda suhbatinglar zo'r ketyapti, ya. Qizg'in. Siz bilan Faxriyorni sevgi to'g'risidagi tema. Ya bizani guruhda yana ikki kishi bor. Esinglardan chiqadi. Mayli, biza Sizlar olgan hamma videolar yoqadi. Biza Yo'q, har bilaman, doim- bizlar biza- olgan hamma videolar yoqadi, faqat именно qanaqa videolar ko'rishni xohlaysizlar? Biza har doimgidek o'sha Dildorga erisha olmay qolib ketamiz. Anvarga kelamiz. Faxriyor o'rtada urib ketadi. Да, Faxriyor har doim olib ketadi. Ana unga o'xshab, man senga sovg'a olib kelgandim. Faqat do'stmi? Faxriyor. Всё. Ya yana Faxriyor anaqa deb qo'yadi, nima edi? Avtobusing keldi. Ha, ketmaysanmi? Yana o'zini olib qo'yadi. Nega aynan Anor guruhi? Anor? Nova guruhi, bizada Anor guruhi. Manimcha boshqa firmaga kirib qoldi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biz Anor Darxanga. guruhidan so'rayman. Man Qibrayda, Darxanda turaman o'zi. Baysun Bahorida salom. Assalomu alaykum. Faxriyorni ko'rsating, o'tiribdi ular. Sizlar o'rtoqlar, bizga qalaysizlar, yaxshimisizlar demanglar. Nima kontent haqida bizga variantlar beringlar. Tfu, man. Klipga Hamid va Munis tushsin, xo'p bo'ladi. Ma! Salom Dildora, qandaysiz? Yaxshi, rahmat. Turkcha gapirib bering. Hargiz Voy, gapirmasin shu. Voy xudo. Arkadaşlar, nasılsınız? Yo'q, yo'q, mana, mana. No, Herkese yozilmagan, akşamlar. Herkes O'zi bas, unaqa yozilmagan, herkes. o'zi o'qib yubordi. Herkesin, herkesin iyi akşamlar Gistur. arkadaşlar. Gistur, Rümeysa Umman. Evet. Anne. Ekmek. Anne oyi. Ekmek, ovqat. Arkadaş. Gul qanaqa edi? Gulma. Qara, tayyor bo'lishi bilan. Aa, Anvar aka. Ha? Yo'q. Momentga chiqib qolib ketib turibsan, demadimi oldinga? Уже o'rgandingizmi ChatGPTni yo serial yaratdingiz? Qimilyapti, qimilyapti, ko'rasan? 1% iz qilgan, bilasiz. Voy, o'shaning uchun shunaqa. Qani, nima bo'lyapti? Ah, bular. Beronida. Beronida. Yo'q, ularni yuziga bizani. Biz ha o'zimiz yuzimizga deyapman. Ha. Inglizcha gapirishni Qimirlayapti. bilasizmi? Ko'ryapman. Hello, guys. How are you? Today's very good weather. Pomidor deb. Ya'ni qanaqa edi, Anvar aka? Ya'ni Qanaqa? Английский da ya'ni. Ya'ni Sen boryaptiding-ku? Bayin sanga hamma qisqa qilib aytganda. odamni Ha, uchingilar qisqa qilib zo'r. In short. Anchadan beri In boryapti. short, sunny and rainy day. Briketlaringiz yarashib turibdi, rahmat. Nechta til bilasiz? Juda ko'p til bilaman. Давай gapiringlar, qanaqa ideya? Yo'q. Hozir mana shu прямой efirda aytib bering. Наоборот, bulardan ideya so'raylik. Sen so'ramadim, so'ray. Yozishmayapti, deyman. Qanaqa ideya desam, sizlardan bo'lgan hamma videolar yoqadi. Xayr deyapti bo'lmasa Faxri. Tez ideya aytinglar, bo'lmasa xayrlashar ekanmiz. Ko'zim qaranglar chiroyliligini. Yana aytdi, olamiz. Man hozir o'zimiz обсуждать qilamiz. Вот hozir Dildor прямой qilib o'tirganda biz mana shunaqa o'tiribmiz. Sen ketishing kerak hozir. Zahot ketishim kerak. Ha, ровно 6:30 bo'ldi.